Assalomu alaykum azizlar. Bugun biz vokal darsligini, 2-darsni videosini joylamoqdamiz. Xudo xolasa, kichkintoy qizlarimiz bilan birgalikda shu yoshdagi bolachalar bilan vokaldan qanday mashqlar orqali ovoz sozlab, qanaqa qo'shiqlar o'rgatish kerakligini bugun birgalikda bilib olamiz. Xo'p, yoshingiz nechida sizni? 5. Juda ham yaxshi, 5 yoshli bolachalar bilan qanaqa mashqlar qilish kerakligini birgalikda ko'rib o'rganamiz. Birgalikda ular biz bilan birga qaytarib shu mashqlarni sizlar ham masofaviy onlayn tarzda vokaldan dars olib o'rganishingiz mumkin. Birinchi mashqimizni boshladik. Bo'lmasa do Non, yo,